Там уже, собственно, там, в Узбекистане. Lekin Zahar Prilipin bu gaplar uchun sirasi O'zbekiston xalqidan uzr so'rab chiqishi shart va zarur. Chunki buning har bir gapirgan gapi o'zbeklar uchun kak haqorat. Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории? Никто. Hurmatli o'zbeklar, menimcha bu chala siyosatchi bilib gapirdi yo bilmasdan gapirib qo'ydi. O'zbekistonni bosib olish uncha-muncha davlatga emas-da. Menimcha bu video rolikni hamma ko'rdi, ko'rgan vaqtda shunaqangi so'kindi, menimcha zoti ham qolmagan shekilda. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Qilichbek, hurmatli o'zbeklar, O'zbekiston yoshlari, O'zbekiston fuqarolari. Rossiyalik bu chala siyosatchi Zahar Prilipin degan inson nima deb qo'ydi kechagi majlisda? O'zbekistonni bosib olishimiz kerak. Ularda 2 million aholisi Rossiyada yuribdi. Biz O'zbekistondan hammaga rus tilini o'rgatishimiz kerak. Biz Kiyevda parad qilganimizdan keyin boshqa Aziya davlatlarini bosib olsak, bizga kim qarshilik ko'rsata oladi degan ohangda gapirdi. Men u gaplarni eshitib, bu yo ichib olib turib majlisga kelgan, yo to'chni qotib qolgan deb o'yladim-da. Hozir video roliklarni qo'yib beraman aka-ukalar. Videoga o'zbekman degan odam to'chni like bosadi va kommentariyaga Zahar Prilipinga ajoyib kommentariya qoldiradi degan umiddaman. Like'ni bosing, kommentariyani banglating. Men video rolikni boshladim. Xo'p, Zahar Prilipin nima dedi? Biz haqimizda, bizning vatanimiz haqida. Eshitamiz. Zahar Prilipin O'zbekistonni Rossiyaga qo'shib olishni taklif qildi. Rossiyalik siyosatchi, harbiy yozuvchi, publitsist va propagandachi Zahar Prilipin sobiq SSSR hududlarini Rossiya Federatsiyasiga qo'shib olishni va uning aholisiga rus tilini o'rgatishni taklif qildi. U migrantlar muammosini shunday hal qilishga umid qilmoqda. Amaldor bu haqda Moskvada bo'lib o'tgan qo'mondonlar kengashi faoliyat haqidagi matbuot anjumanida gapirdi. U kelajak rejalari haqida gapirar ekan, Putinning 5-chi prezidentlikka nomzodini qo'llab-quvvatladi va tarafdorlarining savollariga javob berdi. Ulardan biri demografiyadagi muammolar va migrantlar bilan bog'liq mojarolarga bag'ishlandi. Prilipinning ta'kidlashicha, bu muammolarni hal qilish uchun ko'proq bola, ko'proq erkaklarni tug'ish kerak. Qancha ko'p rus bo'lsa, shuncha kam. Rossiyada ishlab yurgan hamyurtlarimiz va obunachilarimiz, sizlarga ishonchli aviakassalar kerak bo'lsa, bemalol Metro Mitino va Metro Kotelnikadagi ofislarimizga tashrif buyurib, ishonchli aviabiletlaringizni xarid qilishlaringiz mumkin. Agar siz uzoqroqda bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga 7/24 soat aloqaga chiqing va onlayn ishonchli aviabiletlaringizni zakaz qiling sizlar. Hurmatli obunachilar, men sizlarni aldanib qolmasliklaringiz uchun har doim eng yaxshilarini va eng ishonchlilarini tavsiya qilganman. Muammo bo'ladi dedi u. Shuningdek, ruslar qancha ko'p bo'lsa, kelayotgan ko'p sonli odamlarning o'zini tutish bilan bog'liq muammolar ham shuncha kam bo'ladi dedi. Yozuvchining qo'shimcha qilishicha, u mehnat migrantlari kelayotgan davlatlarni Rossiyaga qo'shib olish kerak. Shunda rus tili Rossiyada emas, masalan, O'zbekistonda o'rgatiladi. Kiyevdagi g'alaba paradidan keyin Yevrosiyo hududlari masalasida qandaydir foydali ish qilishga kim qarshilik qiladi? Hech kim, dedi u. Плодимся и размножаемся, как и завещено, потому что вот эта вот тема, допустим, часто поднимается и качается, в том числе нашими врагами, тема мигрантов, миграции, возможного конфликта. Ну, тогда ответ-то на самом деле простой. Ну, рожайте детей больше, мужиков рожайте новых, и не будет этой темы. Чем больше русских, тем меньше проблем с некорректно ведущими себя понаехавшими людьми. Я на самом деле еще стою искренне за то, чтобы вот эти вот территории, откуда едут к нам гастарбайтеры, чтобы их присоединять просто целиком и уже на месте их, ну, как бы обучать русскому языку. Чтобы не здесь их учить, а там уже, собственно, там, в Узбекистане, допустим. Спасибо. Спасибо вам тоже, Калькалля. Я всерьез, на самом деле, говорю, я не шучу, не валяю дурака. Будем далее продвигать тему, дезавуировать документацию о распаде Советского Союза, что позволит нам в любой момент, собственно, сказать, что так как 2 миллиона ваших граждан находятся на нашей территории, мы, собственно, претендуем на вашу территорию, потому что большинство ваших здесь, они уже проголосовали даже за это. Ну или какая-то другая форма, на самом деле, может быть, придумана. Кто нам запретит после парада в Киеве, собственно говоря, что-либо сделать полезное на евразийской территории? Никто. Спасибо. Так вот, я думаю, что наш коллега из Союза отцов, то, что я в свое время помню, когда вот у нас была первая, вторая членская компания, я ужасно устал Союза солдатских матерей, вот эти вот вредоносные организации, которые боролись на самом деле не за то, чтобы помогать армии и детям, а чтобы вредить армии и детям, чтобы вот и это такие были вредоносные либерально-западнические организации. Мы вот создаем противоположные формы гражданской работы, такой как Союз отцов.
Demak, Zahar Prilipinning gaplarini eshitdik, hurmatli akalar. Albatta, qarsakbozlar juda ham zo'r bo'ldi. Kalkallasiga qoyil buniki, butun o'zbeklarni qoyili. Men endi o'zimni suhbatimni boshlaydigan bo'lsak, Dilya Zahar Prilipina. Men bu gaplarim orqali musofirda yurgan akalar bitta narsani qisqacha qilib aytaman. Bunaqa kalkalla, bunaqa kallasini urushib qolgan dalboyevlarning gapiga e'tibor bermanglar. Nu lekin e'tibor bermasdan o'tib ham bo'lmaydi. Biz javob beramiz bunga o'xshaydiganlarga. O'zi mana siyosatchilar ham javob berdi, qanchadan qancha. E'tibor bermay turinglar. Men hozirgi gaplarim bilan provokatsiya qilish niyatim yo'q. Nu lekin O'zbekiston qanaqaligini isbotlab beraman. Zahar Prilipinga. Afsuski ruschani bilmayman. Agar ruschani bilganimda edi, bunaqalar bilan o'tirib solishardim. Birinchi o'rinda bizni qanaqadir boshqa davlatga o'xshatma, kalkallar. Ikkinchidan, biz Ukraina emas. Biz Rossiyaning yoshlariga o'xshagan emasmiz biz. Ko'rdik, Rossiya bilan Ukrainaning birinchi, ikkinchi urushi boshlangan kunlari rus yoshlari, rus aholisi qayoqqa qochayotganini. Nechta davlatni chegaralari to'lib ketdi. Qayoqqa qarasang, rus qochib kelayotganini ko'rdik. Lekin bizda unaqa narsa yo'q. Ikkinchidan, chuchvarani xom sanatsan. SSRingni sog'ingan bo'lsang, bemalol hozirgi zamoningda yashavergin. SSRdan keyin, mustaqillikdan keyin bizga hech kim yordam berib qo'ygan joyi yo'q. Xudoga shukr, biz o'zimizni kunimizni ko'rib ketdik va mana shuncha kuch-qudratga erishayotganimizga o'zbeklarning o'zi sababchi, o'zining mehnati, o'zining tirishqoqligi. Yana bitta narsa, chekadan o'zingcha O'zbekiston Respublikasiga past nazarda qaramagin. O'zi og'zing bilan aytyapsan, 2 million odami bor O'zbekistonda deb. O'sha 2 million odamni o'zi ushoqda o'zi seni kallangni uzib otib yuboradi kanalga. Xohlasang Kremlga kelib qo'yishi mumkin. O'z og'zing bilan aytib o'tiribsan. O'sha 2 million odamni o'zi ichkaringda o'tiribdi, Rossiyanikida. Shuning uchun ko'tni qisqinda har qanaqa tashabbus bilan chiqmagin. Sen qanaqa siyosatchisan, kimsan, nimasan bilmaymiz-ku, lekin O'zbekiston degan so'zning orqasidan keyingi gapiradigan har bir tilingdagi kalimaga e'tibor bergin. Shu o'rinda aytishlari mumkin siyosatga aralashma. Yo'q, aralashamiz kerak bo'lsa, chunki bizning vatanimiz haqida gapirilyapti. Va shu o'rinda aytib o'tib ketamanki, Zahar Prilipin va shunga o'xshaydigan boshqa siyosatchilarga ham aytmoqchimanki, birortangning haqqing yo'qki O'zbekiston haqida gapirishga. Bosib olish, seni tiling, seni boshqa urf-odating O'zbekistonda o'tmaydi. Rus tiling Rossiyada o'tadi. Kerak bo'lsa любой o'ris kelsin, O'zbekistonga o'zbekchani o'rganadi. Majbur. Nima uchun? Chunki musofir bo'lib kelyaptimi? Gastrobayder bo'lib kelyaptimi? Demak, bizda tilimizni o'rganadi. Shu yerda yashayaptimi? Kerak bo'lsa o'zbek tilini o'rganadi. Qanday bo'ladi ekan? Kerak bo'lsa sunnat bo'lib yashaydi. Qanday bo'ldi? Zo'r bo'ladimkan qonun-qoida? Shuning uchun har yerda qilma orzu, har yerda bor tosh tarozi. Boshqa davlatda odamlar sizlar davlatlaringa borib qonun qoidasiga bo'ysinayaptimi? Urf-odatini hurmat qilyaptimi? Sizlarni yurish, turishlaringa, hamma narsalaringa ko'nyaptimi? Kaketta konstitutsiya qonunlaring bo'yicha. Vot imini, imini sizlar ham shunday. Boshqa davlatlarga o'zlaringcha past nazarda qaramalaring, gapirmalaring ham. Men любой joyda va любой joyda gapira olaman va bundangina ham xohlasam, agar imkoniyatim bo'lganda edi o'sha joyda majlisda. Majlisda ham gapirib yuboraman. Bunaqalarga qo'rqqanim joyimiz yo'q, yoki duxti beradigan joyimiz ham yo'q. Nimaga? Chunki biz o'zbek, o'zimizga bekmiz. Qo'rqadigan joyimiz ham yo'q. Ketsa ketsin bir vatan uchun qonimiz, jonimiz. Shunaqa gaplar, aka-ukalar. Hammaga katta-katta rahmat. Zahar Prilipin. Если что, O'zbekistonga kelsangiz, biz sizga chiroyligini tushuntirib beramiz. O'zbekistonning duxini bir tomosha qilib o'tib ketasiz. Bu yerda roldini yo'rib, kallangiz ketib qopti. Mana bu yerga kelib, qo'y go'shtlarini, qazilarni bir yesangiz, keyin boshqacha fikrlaydigan bo'lasiz. Shunaqa. Avval siz bir sunnat bo'lganda, keyin gapiring. Hammaga katta-katta rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Gazini bosinglar o'zbeklar. Biz har doim kuchli, bundan keyin ham kuchli bo'lamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.